Salom, sizlar bilan men Shorbek UZB. Bugungi videorolikimizda sizlarga ko'rsatadigan vaqt keldi. UM5 hozir bo'ldi bolalar. Akkauntimga kiryapti. Sizlarga ko'rsatadigan vaqt keldi deb o'ylayman. Oh. Biz sizlar ko'rsanglar buni o'lib qolasizlar-yu. Mana 1 2 3. Vau. Так, bolalar, videomiz ham 3 minutga cho'ziladi endi. 3 minut bo'ladi. Uzr so'rab qolaman от души. Loading, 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 loading. Так, mayli, 3 3 3 qanaqa qiladi? Bo'ldi. Ko'rmanglar. Oppa, mana P3ga rasm olib bo'ldim men boya. O'sha videoda ovoz yozilmay qolgani uchun qaytadan ovoz beryaptim. Yo, u video umuman chiqmay qoldi-da, bolalar. O'shanga hozir buni birinchi o'rindan oldingizgacha chiqadigan tezlamovchimiz. Mana qaranglar. Andrargiga o'tib, buni li qilamiz. Yana nima qilaylik? Ketdik. Boriga nechiga chiqarkin? Oy oy oy, urildim. Yomon bo'ldi-yu bola. Qayerga kelyapsan? Mers bilan Cadillac'dagi bitta aniq bo'lmaydi, oldidan olg'uvkim o'tib bo'lmaydi boru. Yo'lda ko'rib qolsanglar, BMW bilan hazillashib o'tirmanglar. Choylarni ichirib qo'yadi. Oppa, cho'tkimi? Vinillar ham og'irlik qiladi-da, bolalar. Baribir haqiqiy emas o'xshashligi uchun-da hammasi. Tak, bolalar, bo'ldi. Videomiz shu joyda nihoyasiga yetdi. Nima desa bo'ladi? Короче, video zo'r. Keyin videolarda uzun-uzun videolarni qo'yamiz. Xayr. Mana.